ve rahmetullahi ve berekatuh. Lisan-ı Tayr dastanını demek kelgan joydan o'qishda, mutolaa qilishda, sharhlashda davom etamiz. Alloh taolo xayrli ve manfaatli qilsin. Avvalgi suhbatlarimizda qushlarni ishq haqidagi ta'limot olganlaridan so'ng simrug'ga tomon intilishlari demak qat'iylashib, mustahkamlashib, sobit bo'lib, o'zlariga xud-xudni qur'a tashlagan holda rahbar qilib tanlaganliklari haqida bilib oldik. Xud-xud qushlarga rahbar bo'ldi. Va qushlar unga o'zlaridagi turli savollar bilan murojaat qila boshladilar. Birinchi savol xud-xudga: "Sen nima uchun hammamiz qatori qush bo'lsang-da bizdan afzal qilinding?" degan savol edi. Va bugun ikkinchi savol, ya'ni bir qushning ikkinchi savoliki xud-xudga berilgan. Shu vaqtda suhbatlashamiz. Yana bir qushning xud-xuddan savoli. Yana bir soyil dedi tortib nafir: "Key bor qushlarga sarxaylu amir. Yo'l qotuqdir, men zaifu notavon. Pashsha anqog'a bo'la olmas ravon. Har nafas yo'lda 100 mehnat durur. Har damanda 100 tuman shiddat durur. Aqbalar onda baliyat tog'idan, gardlar ko'zga ajal tufrog'idan. Yeyli o'zni tog' uza chun yetkurib, toshni tufrog' yangliq savurib. Sherga yetmas bu yo'l azmi g'azor, na qila olg'ay zaifu xastamor." Yana bir qush o'rtaga chiqdi va xud-xudga qarab savol berdiki: "Ey barcha qushlarning yo'lboshchisi, amiri, yo'l benihoya qattiq, men esa zaifman, notavonman. Pashsha anqo degan qush bilan teng bo'la olarmidi? Bu yo'lga otlanar ekanmiz, har nafasda 100 mehnat bor, 100 qiyinchilik bor. Har damda 100 tuman shiddatlar bor. Bu yerdagi har bir tepalik balo tog'i kabi. Bu yo'ldagi har bir tuproqdan taralayotgan gard esa ajal kabidir. Bu yo'lda esa degan shamollar tog'larni ko'kka olib ketadi. Toshlarni esa tuproq kabi sovurib yuboradi. Shu qadar dahshatli yo'l. Bu yo'lga hatto sher bo'lsa ham kesib o'tishga azm qila olmaydi. Lekin men kabi zaif, chumoli kabi xasta bir qush bu yo'lga azm qila olarmidi?" deb savol berdi. Xud-xud unga shunday javob berdi. Dedi xud-xud: "Key nahif mustamand. Himmating pastu o'zing dun najand. Tan necha kim bor esa pastu dijam, himmatar bo'lsa buyuk andani g'am. Chunki bu ish keldi beshak ishq ishi, kimki oshiq ermasul ermas kishi." Xud-xud aytdiki: "Ey bechora nolayotgan qush, o'zing bir himmat past va pastkash va xorsan. Tan qanchalik zaif bo'lsa ham, insonning badani qanchalik xasta bo'lsa ham, agar uning himmati buyuk bo'lsa, unga qanday g'am bo'lsin? Chunki biz qilmoqchi bo'layotgan ish ishqning ishidir. Oshiq bo'lmagan odamni esa odam demagin. Kimki oshiq ermasul ermas kishi. Kimki oshiq bo'lmasa, uni kishi demagin, inson demagin. Chun bino bu ishqa ishq oldi-yu, bas qayda bilg'ay maylini har bul havas. Bu ish ishqning ustiga bino bo'ldi. Bul havas har lahza o'zgarib turuvchi zaif bo'lgan bechora hol, ikkilanuvchan, qat'iyati yo'q, matonatsiz, tayinsiz odamlar bu ishga mayl qila olarmidi? Oshiq elga notavonlikdir nishon, ishqning behonumonlikdir nishon. Notavonlik oshiq elga peshadur, balki jon tarki mudom andeshadur. Bor yo'q din o'zni foniy aylamak, yor ishqin javdoniy aylamak. Oshiq uchun oshiqqa agar qaraydigan bo'lsang, oshiq odamlarga notavonlik, bechoraxonlik belgilarini ko'rasan. Ishq ularni behonumon qilgan, butun boridan ayirgan. Notavon
notavonlik ya'ni bechorahollik oshiq elining hunari, oshiq elining odati. Ularga hamisha jonni tark qilish, jonni oshiqqa jonni ma'shuq yo'lda topshirish maqsaddir. U borini, bor yo'qdan o'zini foniy aylamak, bor narsadan ham, yo'q narsadan ham o'zini xalos qilishni istaydi. Bundan maqsadi yorga bo'lgan ishqini abadiylashtirishdir. Ya'ni yorning abadiy ishqiga erishish. Har kishiga ishqi himmat bo'lsa yor, bunyayu tan zafiga ne e'tibor. Agar insonda ishq bo'lsa va himmat bo'lsa, unga na tan zafiga e'tibor beradi, na boshqaga, balki u oliy maqsad yo'lida sobit turadi. Bor anga ishq ichra jon bermak murod. Ishq qaydidindir barcha kushod. Oshiq uchun asosiy maqsad murod ishq yo'lida jon berishdir. Unga bog'lab qo'yilgan ishq kishanlari uni maqsadiga yetkazuvchi kishanlardir. Ishqaro o'lmak turur maqsudanga, jonga nuqson o'lmog'idin sudanga. Oshiqning maqsadi ishqning ichida o'lish, jonni borligi uning uchun nuqsondir. Oshiq tirikligini, oshiq ekan u tirik yashashni o'ziga nuqson deb biladi. Kimga kim dunyoga dur vobastaliq, yetsa ul andeshadin dil xastaliq, kimsaga bu zaf mustahsan emas, ahli ishq ul zafni ahsan demas. Agar kimni qalbida dunyoga bog'lanish bo'ladigan bo'lsa va mana shu ishqdan unga 100 ta ishq yo'lida dil xastalik yetadigan bo'lsa, unga bu zaf, bu zaiflik, bechorahollik mustahsan sevimli emas. Ishq ahli bunday zaiflikni sev ahsan, ya'ni go'zal zaiflik deb atamaydi. Eshitin har kimga zafu tobirur, ul murod oyiniga ashoberur. Eshqdin chunki murod olmak emish, bordir olmakka chun yaqin zaf ichra ish. Demak, ishqdan har kimga zaf, bechorahollik, xastalik bo'ladigan bo'lsa, uning maqsadi o'lim ekan, aynan zaiflik o'limga eng yaqin bo'lgan ishdir. Zafki jon tarkiga bo'lgay sabab bo'lsa ondan ichsinob erur ajab. Zaiflik jonni tark qilishi uchun, jon insonni jon tark qilish uchun asosiy sababdir. Endi bu zaiflikdan chetlanishga intilish bu ajablanarli ishdir. Ishqaro jon tarki uchun matlub durur, har neoning boisi marg'ub durur. Ishqning ichida jonni tark qilish talab qilingan ish. Va mana shu jon tark qilish yo'lida har qanday ish sodir bo'lsa, bu marg'ub yoqimli ishdir. Zafning poyoni bo'lsa tarki jon, o'yla o'lmakka fido jon u jahon. Agar zaiflik kasallikning oxirida jonni tark qiladigan o'ladigan bo'lsang, bunday o'lish uchun jon va jahonni taqdim qilish kerak, fido qilish kerak. Sen jahon mulkida 1000 yil bo'ldi tut, dardu hasrat birla oxir o'ldi tut. Bo'lmas ermish sen xudolmakdan yiroq, bu talabda bori o'lmak yaxshiroq. Yordan o'lmak agar ummidirur, bil hayoti durki uli javit erur. Sen mana shu jahon mulkida 1000 yil bo'lgin, lekin bu 1000 yillikni oxiri ham baribir hasrat bilan o'lishdir. Agar sen o'lishdan yiroq bo'laman, o'lishdan qo'rqaman deydigan bo'lsang, bu talabdan voz kechganing yaxshiroq. Yor yo'lida, yorga yetmoq yo'lida qadam bostingmi? Mana shunda jonni berishni, o'limni orzu qilyapsanmi? Demak, mana shu o'lim mangu bir hayotdir. Demak, mana bu qushga berilgan javob. Endi mana shu javobni va savolni bir tahlil qilaylik. Insonlar buyuk maqsadlarga o'zlarini chog'lashadi. Ayniqsa bugungi kunda bu narsalar urf bo'lib ketdi. Ummat, millat g'ami, yana shunga o'xshagan har xil g'amlar, har xil hasratlar, millatni millat qilamiz, xalqni ozodlikka yetaklaymiz degan narsalar demak, hamisha bugungi kunda ko'p tilga olinayotgan gap-so'zlar. Va bu yerda ishqni bir shartli, demak, nuqta deb olishimiz kerak bo'ladi. Ishq bu kod, ya'ni bir sir bu yerda. Ishq bu sir, tilsim. Umuman oliy maqsad, demak, bu xus simur. Simur ham bir ramz, ya'ni simur o'rnida har qanday maqsad bo'lishi mumkin-da. Simur bir kod.
Şu kodun şimdi tagini açarsız, başka her kanal maksadını koyuşuz mümkün. Sen Allah'ın rızasını koyuşuz mümkün. Ya ki buran bir maddi, manevi maksadlarını koyuşuz mümkün. Simuruk misaliye. Simuruk şunçaki bir maksad timsali halas. Yani şu maksad yolga atlandiz. Yolga atlandiz uzak yol var. Çünkü maksad yetmek hasretsiz bulmaydı. Maksad yetmek azapsız keçmeydi, ıstırapsız keçmeydi. Eğer hazır şu Elon Musk ya şunga oşingan har xil o'sha deylik dünyada nomi chiqib shon-shuhrat cho'qqisida turgan ayrim shaxslarni nazar soladigan bo'lsak yoki yurtimizdagi ozgina bo'lsa ham yutuqqa erishgan odamlarning tarjimai holiga qarasak, albatta yoshligida ko'rgan mashaqqatlardan gapirishadi. Yoshligimda meni pulim qolmagandi, taksistlik qilardim deydi. Yoki deydi, yo deydi, bu yo deydi. Xullas kalom o'zi yetib o'tirgan maqomgacha keçib o'tgan, kezib o'tgan yo'lini qissasi faqat mashaqqatdan iborat ekanligini bayon qiladi. Ya'ni bir maqsadga olib boruvchi yo'l albatta mashaqqatdan iborat bo'ladi. Qushlar xud-xudga iqtido qilgan ravishda ergashgan holatda simuru degan oliy maqsad tomon yurib borishyapti. Mana shu yo'l. Va bu yo'lda dahshat ko'p. Masalan, ayrim maqsadlarga yetish uchun qamoqlar bo'ladi. Şiddetler bo'ladi, jonga tahdidlar bo'ladi, suiqaslar bo'ladi, kambag'alliklar, qashshoqliklar, malomatlar bo'ladi. Ammo mana shu maqsadga har safar bu qiyinchiliklardan g'olib qiluvchi asos nima? Bu ishq deb aytayapti Alisher Navoiy. Ishq. Va o'sha maqsad yo'liga otlangan odam o'zining maqsadiga oshiq bo'lgan odam. Endi ishq yo'liga ketar ekan uning bosh maqsadi nima bo'lsin? U bu yo'lga chiqdimi, jonidan voz kechib qo'yish kerak. Jonini topshirib qo'yish kerak. Alp mart bo'lgan insonning mezoni bo'ladi bu. Sen jonni o'rtaga qo'yish mumkin bo'lmagan maqsadlar yo'lida yashamagin demoqchi Alisher Navoiy. Shunday murod maqsading bo'lsinki, unga bemalol shu maqsadingga erish uchun joningni topshirasan deilsa, bemalol joningni topshirgin. Va eng qizig'i mana shu jonni topshirish bilan sen maqsadingga erishgin. Mana bu qoida. Bu qanday maqsad? Albatta bu Alloh azza va jalla butun olamlarni yaratgan zotning lutfiga, marhamatiga, uning jamoliga erishish maqsadidir. Buning uchun insondan demak jondan voz kechish talab qilinyapti. Qanday jondan voz kechish? Ya'ni yo'lda chiqadigan mashaqqatlar, deylik, sinovlar, imtihonlar barchasidan mardona var o'tgan holatda o'limdan, kasallikdan, zaiflikdan va boshqa hech qanday to'siqlardan qo'rqmagan holatda demak yo'lda sobit bo'lish nazarda tutilyapti. Agar 1000 yil yashasang ham baribir oxiri o'lim. Nima qilasan? Qo'rqib o'limdan degan g'oya bu yerda ilgari surilyapti. Va bu g'oyani ko'tarib chiqqan Alisher Navoiyning ma'naviy olami haqida bemalol tasavvur qila olamiz va suhbatimizni Shayx Abu Said Abul Khair hikoyati bilan davom ettiramiz. Mehna shayxi kim bu yo'lda qildi sayr, yor vasliydan nasibi bo'ldi xayr. Mehna degan joy bor, o'sha mehna degan joydagi bir shayx bu yo'lni sayr qildi. Ya'ni aynan Alloh yo'lida sulukka kirdi, ya'ni tasavvufga kirdi. Bu yerda nazar tutayotgan yo'ldan murod shu. Yorni vaslidan nasibi bo'ldi xayr va yor vaslidan unga bir xayr nasib qildi. Avvalida ishqning bas zor edi, yuz baliyat teg'idan afg'or edi. Avvalgi qadamlarida ishqdan zor edi, bechora hol edi. Yuz balolar tig'i uni jarohatlashgan edi. Zaf topmish erdi istilo anga, zafdan ishi ohi va baylo anga. Va zaiflik kasallik uni egallab olib, mana shu zaiflik sababli hamisha oh va vovaylo chekib yotardi. Ishq barqidan edi jonida o't, ul sharardan jismi vayronida o't. Ishqning chaqmog'i uning joniga o't solgan edi. Ishqning uchqunlari uning vayrona jismini olovga chulg'atgan edi. Tun anga uyqu yu kun oromi yo'q, ishq anduhidan o'zga komi yo'q. Ishq uni shu qadar egallab oldiki, na tunda uyqusida orom bor, na kunduzi orom bor. Ishqning anduhidan boshqa uning murodi yo'q edi. Ishq sababli anduh cheksa, qayg'u cheksa mana shundan u shodlanar edi. Kunduzoning zikru fikru yori bas, hajrida dabi fig'onu zori bas. Kunduzi esa yorini zikr qilardi, yorini fikrlardi, faqat shu ish bilan mashg'ul edi. Hajr sabablik fig'on chekishni o'ziga odat qilib olgan edi.
Keçe bulmaz irdi şahru bağara, özünü tartar irdi deştu tağara. Keçeleri o şahar ve bağlarda bulmasıdı, belki özünü deşler ve tağlar içine uğrardı. Ul demende bar idi ve irana ye, çoğuzu kasri idi, buzuğu kaşana ye. Mana şu tağlarga, deşlerge çıkıp yürürken, mana şu yerde bir vayrana bar idi. O yer hudda çoğuz, yani baykuşunun kasri kebi buzuğu kaşana idi. Onda çahı bar idi, behet amik, suyida şahsı nişat olgan gariq. Mana şu vayranın içinde bir çukur çah bo'lib, u çah her qanday yiqilgan kishini o'ziga g'arq qilib ketadigan darajada suv bilan to'lgan edi. Osilib ul çah içinde sarnigun, ishq istilosidan zoru zabun, tongga tegru ishkinga ohu fig'on, qatra-qatra ko'zidan tong'uncha qon. U mana shu çah ichiga osilib turar va zor zabun bo'lib oh tongga qadar oh chekardi va ko'zidan şu kadar köp yığılaganından ahir kan hem çıkardı. Ölmek istep iş karavu tapmayın, ul tamannadan közünü yapmayın. O iş kışıda ölüşünü isterdi, lakin bu ölümünü utapa almazdı. Bu arzu sebeplik ama közünü hem yapı almazdı, yani uxlay hem almazdı. Bu beliyet cismini nal eyleban, nalesi canını bedhal eyleban. Bu beliyet, bu bala onun cismini kamışının içindeki tamırga eylentirdi. Yani bana şu kamışını tamiri kabi hastaga aylantirdi. Nolasi esa jonini yomon ahvollarga soldi. Hajraro yillar bu yangiligi chekdi hol, to yetishdi og'ziga jomi visol. Hajr bilan bir necha yillar keyin mana shunday holni boshdan o'tkazdi va to jomiga visol jomi yetdi. Ishqaro budur eranlarning ishi, o'lmayin topmas bu davlatning kishi. Demak, ishq ichida eranlar, ya'ni haqiqiy talabgorlarning ishi mana shunday bo'ladi va o'lmasdan odam bu davlatni qo'lga kirita olmaydi. Şeyh Abu Said Abul Khayr degan odam haqida hikoyat. Alisher Navoiy aytibdiki, bu odam ham ishqda juda ham qiynalgan edi va bu qaysi ishq? Nega oshiq gapirilyapti-yu, mashhur haqida gap bo'lmayapti? Bu ham juda qiziq masalada. Chunki bu Alisher Navoiyning umumiy konsepti bilan bog'liq masala. Maqsad o'zi ishqdir. U mashhurni kim bo'lishi, mashhur haqida gap bo'lishi shart emas. Ya'ni asosiysi inson ishq qilsa bo'ldi. Mana shu yerda ishqdan murod nima? Demak, bu Allohga yetkazuvchi, demak, bir vosita ekanligini aytdik. Mana shu Abu Said Abul Khayr degan odam yillarki oshiqlik bilan, xastaxonlik bilan hajrda qiynaldi va o'zini hatto bir choqqa osib qo'yib, o'zini qiynardi, oq chekardi, faryod chekardi va oxir-oqibat bu yo'lda vafot etgandan keyin visolga erishdi deb aytyapti. Bu yerda o'sha Allohga bo'lgan ishq nazarda tutilyapti, Allohga bo'lgan muhabbat nazarda tutilmoqda. İşq sevmagan odam odam emas deyapti Alisher Navoiy. İşq kamdan kam odamga beriladigan ne'mat. Navoiy aytibdi, aytgan mana bu yerda avvalgi suhbatlarimizda ko'rdik-ku. Qaniydi men oshiq bo'lsam Qur'onni yoqsam deydi. Qaniydi oshiq bo'lib butga sig'insam deydi. Qaniydi oshiq bo'lib zindor bo'lasam deydi Alisher Navoiy. Shu Qur'on bilan hatto iymonni almashib yuboradigan darajadagi ishq bu qanday ishq bo'lishi mumkin o'zi? Avval sefer Shayx Sanon hikoyatini o'qib chiqdik-ku shu mazmunda. Ey birodarlar, ishq kabi dunyoda yaxshi narsa yo'q. Ishq insonni hamma eshushdan ayirib qo'yadi. Ishq juda chiroyli yaxshi narsa bo'ladi. Ishq shunday qiladiki, odam bolasi uchun har qanday mashaqqatni oddiy narsaga aylantirib qo'yadi. İşq inson uchun tog'larni bir tepalikka aylantiradi, tog'larni bir kesakka aylantiradi hattoki. İşq insonni ajdahoni oldida jasoratli Rustam Bahodirga aylantiradi. İşq mana shunday narsa. U kamdan kam odamga beriladi. Qadimda podshohlar ham bir xotinni sevib qolib, qattiq oshiq bo'lgan o'g'illari bo'lsa, o'sha o'g'liga podshohlikni topshirgan. Chunki faqatgina sevib yonib haqiqiy chinakam ishdan o'tgan inson davlatni boshqarishga qodir deb hisoblangan ular. Faqat bu to'g'ri ish bo'lishi kerak. Ya'ni sof, samimiy, rost ish bo'lishi kerak, soxta emas. Soxta ishni fosh bo'lish juda ham oson. Hali yodda bir hikoya keladi. Bir podshoh odamlar ichiga safarga chiqsa, bir gado unga sevib qolganligini izhor qiladi. Olib turib olovga tashlaydi buni deydi. Abor turib olovga tashlashganida qochadi olovdan. Sen dedi, meni sevibsan-u dedi, olovga tushishdan qo'rqayapsan dedi. Shuning uchun nima bunday da'vo qilasan dedi. Ya'ni haqiqiy ishq bu olovni gulzorga aylantiradi. Ibrohim Halilulloh qadam qo'ygan gulzor bu. Haqiqiy ishq jahannamni jannatga aylantiradi.
O ishq juda ham katta narsa, Navoiy aytayotgan ishq mana shunday narsa. Haqiqiy ishq insonni halok qiladi, lekin bu halokat uni mangu hayotga eltadi. Ya'ni bu o'sha birovni qattiq ko'rgis kelaveradi-da, shunchalik ko'rgis keladiki, ichingizda shunaqa shavq uyg'onadiki, bir joyda o'tira olmay qolasiz-da. O'rningizdan turib, lahza-lahza chiqdimi, chekdim yo'lingizda intizor deb turib, yo'ldan yo'qqa borib kelaverasiz-da. Keldi jon og'zimga, ul shoxi batxo kelmadi deysiz. Jon og'zimga kelib ketdi, lekin ul shoxi batxo kelmadi mana deb turib, bu yoqqa borasiz, bu yoqqa kelasiz. Xullas, butun halovatingizdan ayrandi. Mana senga dunyoni taxti, mana senga toji. Taxtga chiq, taxtga chiqqanda toji kiyib turib, butun dunyoni boshqar desa, toj taxtini yig'ishtir, menga yorimni olib kel mana oldimga, sevgilimni olib kelma, sevgilimni diydorini ko'ray deysiz. Sani sevgiling Afrikadagi Sahroi Kabrda u o'sha yerda o'tiribdi desa, o'sha Sahroi Kabrga men ketdim deb piyoda ketasiz. Sahrolarmi u, tog'larmi u, cho'llarmi, farqi yo'q. Muhabbat insonni mana shunday ahvolga soladi. Endi bu buyuk muhabbat, buyuk narsa haqida gapiryapmiz. Oddiy hayvonlar va qushlarni ko'radigan bo'lsa, ko'payish fursati kelganida ko'zga hech narsa ko'rinmaydi o'shalarni. Ya'ni oddiy bir biologik intilish jarayonida shu qadar ko'zga hech narsa ko'rinmayapti, ammo bu haqiqiy pok biologik ehtiyojlardan tashqarida bo'lgan ishq qanday narsa bo'lishi mumkin? Mana shu Rison Tayirning dastlabki boblarida agar yodingizda bo'lsa, Alisher Navoiy shunday aytadiki, Alloh taolo insonni yaratdi odam alayhissalomni va unga o'zining ruhidan puladi, odamga jon kirdi. Keyin Alloh taolo insonni odam alayhissalomni belini siladi dedi. Va belini siladi dedi, undan to qiyomatga qadar odamdan paydo bo'ladigan barcha zurriyotlarning ruhini chiqardi dedi. Hammasini bir joyga jamladida Alloh taolo Alastu bi robbikum deb savol berdi. Alastu bi robbikum degani men sizdan robbingiz emasmi dedi. Shunda bala deyishdi. Yo'g'i deyishdi. Yo'g'i degan arab tilida bala degan so'z kelsa, yo'g'i deb tarjima qiladi, ammo yo'g'i deb degan tarjimaning tagida ha degan javobdan ko'ra kuchliroq tasdiq bo'ladi. Ya, sen bizni robbimiz bo'lmasligi mumkinmi? Albatta sen bizni robbimizsan. Bunga shak shubha yo'q degan ma'no turadi. Butun insoniyatni ruhi anshira jamlanib Alloh taolaga ala alastu bi robbikum deganda bala anta robbana, ya'ni sen bizni robbimizsan deb gapirganmiz. Hammamiz shu narsaga iqror bo'lganmiz. Mana shu davrda bo'lgan voqeaning nomini misoq deydi. Biz o'shanda robbimizni qarshisida turib bu gapni aytganmiz. Endi dunyoga biz keldik, bu narsa xotiramizdan o'chib ketdi, ammo fitratimiz saqlandi. Fitratimiz saqlangani uchun Qur'onga intilamiz, dinga intilamiz. Chunki mana shu din o'sha davrdagi informatsiyani bizga eslatadi. O'sha ruhimiz bilan Alloh o'rtasida bo'lgan muloqotni informatsiyasini bizga din olib keladi, islom dini olib keladi. Aytadiki, mana endi dunyo hayotini yashab o'tganda sen o'zing yo'qlikdan borliqqa kelganmiding, yana yo'qlikka yuz tutasan, qabr hayotiga kirasanda barzax hayoti deydi. Ana undan keyin hashrda Allohning oldida to'planasanda jahannam jannatga kiradigani kirib, o'shanda sen bizni robbimizsan degan gapiga javob bera olmaganlar hamma jahannamga ketadi. Sen bizni robbimizsan deb o'sha gapiga javob berib, bu hayotda Allohga Allohni robb deb yashab o'tganlarni Alloh taolo jannatga kiritadi. Va o'zi kimni xohlasa, o'zi fazil ko'rsatgan, o'zi xohlagan bandalariga qaytib o'zini jamolini ko'rsatadi. Ana jannatda o'zining jamolini ko'rsatadi. Mana Alisher Navoiyning konsepti. Endi mana shu insonda iymon, butun dunyoga bo'lgan muhabbat, bu yolg'onchi narsalarga bo'lgan yolg'onchi narsalardan yuz o'girib Ibn Atollah Sakandariy aytadilar, dunyoning go'zalliklari uning foniyligi ustiga tortilgan parda deydi. Mana shu pardalarni kuydirib Allohni shu darajada anglaydiki, shu darajada Alloh bilan yaqin bo'ladiki, u o'sha Allohga alastu bi robbikum degan paytda Alloh taolo bala deb javob bergan fursatini shu qadar yaxshi his qiladi inson. O'sha maqomga chiqadi. Va uning qalbidan shavq paydo bo'ladi, o'zini yaratuvchisining jamolini qayta ko'rish shavqi deydi. Ana shu shavq endi bu dunyoda tirik bo'lib turib ko'rish imkoniyati yo'q. Imkoniyati yo'q. Endi u Allohni borib ko'rish kerak, jannatga kirib ko'rish kerak. Lekin jannatga kirib Alloh bilan yuzlashguncha qancha masofa bor? Mana shunda qancha yo'lni bosib o'tish kerak bu? Qancha sinovlarni bosib o'tish kerak? Mana Navoiy aytayotgan yo'l, sinov mana shu. Ana endi buning uchun o'lish kerak. Ana o'lim degani shu. Endi siz oddiy bir bu ish qanday bo'ladi o'zi desa, Alloh taolo buni misolini odamlar o'rtasidagi ishq misolida tushuntiradi. Avval insonni Alloh taolo bitta insonga oshiq qilib qo'yadi, sevdirib qo'yadi.
mahbub qilib qo'yadi. Keyin u bir insonga oshiq bo'lib, yonib, kuyib, o'sha bir inson uchun jonini beradigan darajada ishq nimaligini tatib ko'rgandan keyin u o'ylaydi. Olamlar Robbisiga bo'lgan ishq o'zi qanday bo'lish kerak deydi. Oddiy inson bilan insonga bo'lgan muhabbat odamni kerak bo'lsa olovni ustiga yurgizib yuborayotgan bo'lsa, olamlar Robbisiga bo'lgan ishq qanday bo'lish kerak deydi. Ana bu ishqni mana bu o'limga olib boradigan ishq deb mana shuni aytadi. Ya'ni bu o'limdan murod bu biz tasavvur qilgan fojia emas, balki bu sharaf. Navoiy aytayotgan narsa shu. Endi Allohning jamolini ko'rgisi kelib turib ibodat qilish, Allohning jamolini ko'rishni istab, uni sog'inib boshni sajdaga qo'yish qanday ne'mat? Ana shu g'oya bu yerda aytilyapti. Olamlarni yaratgan zot udur. Uning ismi Allohdir deydi. Udur, uning ismi Allohdir. Endi biz Alloh deb aytayapmiz, Alisher Navoiy u deb aytadi. Udur. Uni 99 sim bor. Va to'g'ridan to'g'ri uni o'zini aytadi. Udur deydi. Unga yetmoq uchun biz oshiqmiz deydi. Mana Navoiy aytayotgan bu g'oya o'zi shu. Endi mana shu simurug' orqasidan ergashgan qushlar o'sha Robbisi tomon talpinayotgan odamlarning timsoli, ramzi. Alloh azza va jalla bandalariga benihoya mehribon bo'lgani uchun o'zi tomon talpinayotgan qullarini ichidan bitta yo'lboshini chiqarib qo'yadi. Bular payg'ambarlar edi. Keyin payg'ambarlarning izdoshlarini chiqardi. Keyin payg'ambarlarning izdoshlari, ya'ni sahobalar o'tib ketgandan keyin mana endi valiylar, oriflar chiqadi. Alloh taolo shu bir necha million odamning ichidan bir orifni, bir valiyni chiqaradi. O'sha ishq yo'lida olovga ham kira oladigan insonni chiqaradiki, u boshqalarga ibrat bo'lib, ularni haq yo'li tomon, demak, haqiqiy ishq tomon olib ketadi. Mana shu yerda simru ana shunday insonni, demak, tamsil qiladi, mana shunday obraz. Yana bir qushning hudhudini savoli. Endi yana bir qush hudhudga savol beryapti. Dedi bir qush kim qilib men ko'p gunoh, bu uyatdan asru holimdir taboh. Endi bitta qush so'rayapti, yana juda ko'p gunoh qildim men. Bu holatdan ahvolim asru taboh, ya'ni juda ham og'ir ahvolda. Zoyi aylab tur meni oludalig, qo'ymasul yo'lga g'am farsudalig. Endi rasvolik meni zoyi qildi. Rasvolik, ya'ni shunday men rasvo bo'ldimki, o'zimni o'zim zoyi qildim. Endi bu yo'lga qadam qo'yaman desam, shunchalik g'amim ko'pki, ertaga uning oldiga borishdan uyalyapman. Chun najosatdan jabindir lavsnok, ayani nisbat turur simurg'u pok. Najosatdan shu qadar bir rasvo holga tushdimki, axir simurg' pokku. Podsho mez bo'layotgan podsho benihoya pokku. Pok vasliga kerakdir poklik, yo'q lavsi jurmaro beboqlik. Simurg'ning pok vasliga e'tiborish uchun poklik bo'lish kerak. Menga o'xshagan gunohkorlar, gunoh changalida rasvo bo'lganlarga yo'l bo'lsin. Ul aru menda orug'sizlik sifat, vasni istarg'a mone durur uyod. Arug' degan so'zning ma'nosi pok degani. U pokdir, lekin menda kirlik, ya'ni nopoklik meni sifatim. Va mana shu nopokligim bilan uning vaslini orzu qilishdan uyalaman, deb savol berdi. Hudhudning javob aytgani. Dedi Hudhud kim erur sen mu'tarif, kim ishing bo'lmish gunohdan munharif. Sen o'zingni gunohingni e'tirof qilgan, o'zingni gunohingdan xabardor bo'lgan insonsan va bu gunoh sababli bugun zaif holga tushgansan. Dahri Hud ermis iqomat manzili kimki bor oxir o'limdir hosili. Dahr mali zamon bu dunyo iqomat manzili emasdir. Ya'ni qolib ketadigan inson muqim mangu qolib ketadigan manzil emas va bu yo'lni oxirida albatta o'lim hosilini biz olamiz. Bu gunoh birla agar o'lmak istasang, xalq ahvoliga kulmak istasang, bilki bas nodon g'ofil bo'lg'asin, ahli haq ollada johil bo'lg'asin. Endi mana shu gunohing bilan o'lib ketishni xohlasang, xalqning ahvoliga kulmoqchi bo'lsang, bil sen nodonsan, g'ofilsan, haq ahli seni johil deb biladi. Bu gunohdan orimoq etting havas, uldog'i oson erur ey bul havas. Endi mana shuncha gunohlar qilib, gunohlardan qutulishni xohlayotgan bo'lsang, ey bul havas, bu aslida oson. Gunohlardan qutulish oson. Bul havas degan so'zning ma'nosi har qayoqqa yuguraveradigan odamni bul havas deydi. Ko'ziga bir narsa chiroyli ko'rinsa, o'shani olmoqchi bo'ladi, o'sha tomon intiladi. Keyin ikkinchi bir narsa chiqib qolsa, yaltiroq unga qarab ketadi.
va ikkinchini ham borib qo'lga kiritmasdan uchinchisiga qarab intiladi. Mana shuni bul havas deydi. Ya'ni undan bunga qarab kapalak kabi yuguraveradigan odamni bul havas deydi. Tayinsizni. Endi ey bul havas deb Navoiy aytadi. Ey bul havas, ey betayin. Aslida gunohdan qutulishni yo'li oson. Tavbadur oni oritmoqqa iloj, zulmati isyon aro budur siroj. Gunohni artadigan, ketkazadigan narsa bu tavbadir. İsyan zulmətidəki sıraç, yəni ay, aynən mənə şu tavbədir. Jürmə ləvsiydin kişi məsum eməz, böylə ismət kimsəgə məlum eməz. Günahkarlıqdan, isyandan, pəskəşlikdən heç bir kişi məsum eməz, xali eməz. Və məsumlik ismət deyəni, paklik deyəni. Mənə şun deyə paklik, heç bir insanın qismət qıb verilməkən. Həmmə günahkar, peyğəmbərlərdən böləkdir. Odam avlodini qilmaydir iloh, o'ylakim ondan bosh urmaydir gunoh. Bo'lmasa sendan gunoh ey bexabar, afv rahmat kimga bo'lgay choragar? Iloh u Alloh. Inson insonni gunohkor qilmasdan yaratmagan, ya'ni har bir insonni albatta gunoh qilishga moyil qilib yaratgan. Agar senda gunoh bo'lmasa ey bexabar g'ofil, afv va rahmat kimga atalgan? Sen avval gunohkor bo'lasan, keyin senga af rahmat bo'ladi da. Jurmidan ulkim yuzi bo'lg'ay sariq, tavba aylar ul sarig'ligini arig. Kimki jurm, ya'ni isyon bilan yuzini sarg'aytirgan bo'lsa, bu sarg'aytirgan narsani ketqazadigan tavba tavba bo'ladi. Bahr rahmat mavjiga kirgan zamon, pok ulursin men kibi 100 ming ravon. Allohning rahmat dengizi mavjlangan payti sen ham men ham men kabi 100 minglab gunohkorlar ham poklanishadi. Ya'ni tavbadan umid uzmagin. Agar gunohkor bo'lsang, men gunohkor ekanman, bu yo'lga arzimas ekanman demagin, tavba qilgin va yo'lga otlangin. Odamiy Safi alayhi salom hikoyati. Xayli insonning otasi bul bashar kim uni xalq etdi hayy dodigar. Butun insoniyatning otasi bo'lgan bul bashar, ya'ni odam alayhi salomni Alloh taolo yaratdi. Boshiga qo'ydi hidoyat afsarin, tojiga tikdi nubuvvat gavharin. Uni boshiga Alloh taolo hidoyat tojini kiygizib qo'ydi va u hidoyat tojiga payg'ambarlik gavharini qadadi. Qildilar topqoch bu yangilik izzijoh, tufrog'in haylu maloyik sajdagoh. Uni mana shunday izzat va martabada topgandan keyin uning tuprog'ini maloyik, ya'ni farishtalar sajdagoh qildilar, ya'ni unga sajda qildilar. Avjigardun xokroh bo'ldi anga, bog'i jannat jilvagoh bo'ldi anga. Gardun avji, ya'ni 7 qavat osmonning eng tepasi uning uchun xokroh bo'ldi, oyog'ini qo'yadigan joyi bo'ldi. Va jannatga kirdi. Bog'i jannat odam alayhissalomning jilva qilib turadigan joyi bo'ldi. Bu sifat sofiy va shu oliy hasab. Kim safi keldi anga haqdan laqab. U shu qadar saf edi. Shunday oliy bir martabali edi va Alloh taolo unga safi deb laqab berdi. Safi degani saf degani, toza degani. Chunki taqdir etdi hayyi zuljalol, jurmi isyon birla bo'ldi tirahol. Hayyi zuljalol bo'lgan u Alloh Odam alayhissalomga shunday taqdir berdiki, isyon va jurm bilan u tirahol bo'ldi, bechorahol bo'ldi. Odamning yuzi qoraydi. Onca rifat birla ulu masjudiliq ketdi-yu bo'ldi ishi mardudiliq. Alloh taolo unga shunday bir ulug'lik berdi. Farishtalarni unga shunday sajda qildirib qo'ygan ediki, ammo Alloh uni shunchalik izzatga ko'targaniga qaramasdan u xato qildi. Alloh taqiqlagan ishni qildi va rad etilganlardan bo'lib qoldi bir muddat. Ko'ksiga rad panjasini yetkurdilar, ravzai jannatdan oni surdilar. Unga rad panjasini ko'ksiga qo'yishdi va uni jannatdan surib chiqarib yubordilar. Yuz qaroliqlar anga aylab nasib tushdi Hindiston savodida g'arib. Uni yuzi qaro bo'ldi va Hindiston degan joyga g'arib bo'lib tushdi. Qarinlar hijronda erdi ashkri solibohu nolasidan rustahis. Qarin degani bir asrni qarin deydi. 100 yilni qarin deydi. Bitta 100 yilni qarin deb aytadi. Qarinlar hijronda erdi ashkiris. Ya'ni asrlar, bir necha yuz yillar u ko'zdan ko'z yosh to'kib yurdi hijronda Allohning rahmatini istab. Ohu nolasi bilan butun olamga rustahis soldi, butun olamni demak g'avg'o soldi.
Canı örtengen zaman Allah ki xas tavba ul xalığa buldu çararas. Onun canı huddu bir xasak gibi yan genedi. Tavba onun için çara bergüçü buldu, çara buldu. Buldu rahmettin yine isti nesim, buldu yüz min rancı mehnettin selim. Allah Ta'ala'nın rahmetinden bir nesim isti ve o rancı mehnettin, yüz min rancı mehnettin selamet buldu. Tavbasiga dastigir oldu, kabul eyledi, hürmet harimide nüzul. Onun tavbasiga Allah'ın özü kol çözdü. Allah'ın özü onu kabul kıldı ve onu hürmet haramiga tushirdi. Yani ihtiram kıldı Allah Ta'ala onu keçirip. Andoq elge yetse bu bandu kuşat, sen kim ulg'aysin zaifu namurad. Mana shunday Allah Ta'ala avvalo izzatni ko'tarib, farishtalarni sajda qildirib, mana bundoq o'ylab ko'rsak, Alloh taolo aytdi: "Men odamni yarataman" dedi. "Nega yaratasan?" dedi farishtalar e'tiroz qildi. Alloh taolo odamni yaratib, unga jamiki ismlarni o'rgatdi, ilm berdi. Keyin ilm farishtalar bilan ularni bahslashtirdi. Farishtalar uni bahsda farishtalar yengildi va sajda qildi. Ya'ni Alloh taolo o'zi meni xalifam deb izzat qilib turgan paytida nima bo'ldi? Odam alayhissalom sujda shuncha sajda qilib turib Allohni itoatdan chiqdi. Bu nima degan gap bo'ldi? Shuncha farishtalar nima deydi? Ular hech qanday e'tiroz bildirmaydi, lekin Alloh taolo shunday farishtalarni uni sajda qildirib qo'ygandi-ku. Lekin shunaqa holatda bo'lsa ham mana shunday gunohkorga Alloh taolo shunday kushot berdimi? Demak, ey sen bechora o'lsan kimsan o'zi? Sen nimaga noumid bo'lasan? Tavba qilg'il dog'i behbudun g'ayit, yo'lga azmaylab maqsudun g'ayit. Tavba qil. O'zingni Allah Ta'ala'nın aldığı pakla maksudun yetken günah seni büyük işlerge demek otlanışında Allah'ın rahmeti sarı intilişinde senge tuzkınlık kılıp kalmasın dedi demek hud. Ve bugünkü sohbetimizde biz ikide kuşunun savalı bilen tanıştık. Demek birinci kuş nima deb saval verdi? Ben zayıf bulsam, beçara hal bulsam bunda katta yolga kendi çıkamam degende iş bilen çıkasam. Bu yo'lga chiqargan sen joningni tikib qo'y deb aytdi. Ikkinchisi aytdiki, gunohim ko'p. Gunoh bilan qanday boraman deganda tavba qilasan dedi. Ya'ni hech bir narsa, na zaiflik, na gunohkorlik seni oliy maqsad tomon intilishingda to'sqinlik bo'lib qolmasin deb aytdi Hudhud. Va keyingi savol nima bo'lgan edi? Unga Hudhud nima deb javob berdi? Keyingi suhbatlarimizda gaplashamiz. Shu tariqa Hudhudga barcha qushlar savol bera boshlaydi. Bu insonlarning tabiatidagi, demak, qusurlar, nuqsonlar. Ya'ni oliy maqsadga intilayotgan odamlarni qanday tarbiyalash kerak? Hudhud agar biz yo'lboshchi sifatida oladigan bo'lsak, yo'lboshchi tayyor tarbiyalangan turgan guruhga kelmaydi u. Xor bo'lgan, tarbiyaga muhtoj bo'lgan, gunohkor bo'lgan odamlarning ustiga keladi yo'lboshchi. Ularni tarbiyalab, bitta yo'lga jipslashtirib, keyin oliy maqsadga olib ketadi. Birinchi oladigan xulosamiz bu. Endi shu o'rinda bir mulohaza tug'ilishi mumkin. Nimaga Alisher Navoiyda ishq maqsading o'lish bo'lsin, o'limga rozi bo'lib chiqishing kerak degan gaplar bo'lyapti. Bu suitsidga chorlov emasmi degan mulohazalar ham bo'lishi mumkin. Lekin bu yerda biz buni agar harfma harf tushunadigan bo'lsak, shunday tushunamiz. Va avvalo suhbatimizni avvaldan aytib kelyapmiz, bu Navoiy xoslar uchun. Shuning uchun ham ommatan buni anglab tushunib yeta olmaydi buni g'oyasini. Bu yerda aytilayotgan gap bir maqsadga azmu qaror qildingmi, u maqsad yo'lida hatto mana shu jonni ham tikaladigan darajada jasoratli bo'lgin, himmating bo'lsin. Ammo gap o'sha maqsadning to'g'riligida. Bu degan dunyodan voz kechib ket, moddiy olamdan voz kech, sabablar olamini tark qil degani emas. Biz agar Alisher Navoiyning g'oyasini to'liq tushunishimiz kerak bo'lsa, butun doston to'liq tushunsakgina bu haqda bizda bir ishtiboh bo'lmaydi, e'tiroz bo'lmaydi. İnşallah dostanını mutalaq qilishda davom etamiz ve dostanın oxiriga yetib borganimizda bizde bu masalada hiç qanday savollar qolmaydi. Asosiysi biz guvoh bo'lyapmizki, Navoiyning dahosi, Navoiyning ruhiy quvvati, ruhoniy quvvati bugün bizni xalqimizga benihoya zarur. Agar men ko'p aytayapman, bugün millat sifatida shakllanishni istasak, bugün biz davlatimizni yer yuzida qudratli bir davlatga aylantirish xohlasak, Navoiy g'oyalari bizga zarur deb qayta-qayta ko'p joylarda aytayapman. Va aytayapmanki, Temuriylar davlatining asosida
asosi bo'lish kerak edi Navoiy. O'sha Temuriylar davlat mafkurasini yaratishni xohlagan edi. Ya'ni bu yerdagi agar mana shu g'oyalar bilan tarbiya topgan insonlardan iborat jamiyat qanday katta yutuqlarga erishish mumkinligini aminman tinglab turgan har bir ongli qalbida dardi bo'lgan inson yaxshi tushunadi. Alloh taolo suhbatlarimizni xayrli va manfaatli qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.